Assalomu alaykum, do'stlar. Sizlar mening do'stim do'stlar. Bugun biz sizlar bilan futbolchilarni olib o'yinini o'ynaydigan bo'lamiz. Yoqsa layklarni bosib qo'yinglar. Ketdik go unda. Qani, biz unda bo'lsa bitta olti bo'lsa нормальный rog'ini olib kelamiz. Ay jalab, скорость oshirgan yuzimiz borga. Скорость oshiramiz hozir. 101 oshiramiz, 21 bo'ldi. Endi normal yugura olamiz. Anani olib kelamiz. Bu man tepadagi narsa qotib qotib olib kelyapti narsani g'ang'irlar. Mana 45 dan berarkan, uni olamiz. Ularga qo'shib xuddi qamoqda qilib bo'ladi. Sizlar hamma odamlar mana shunaqa o'yinni trendga chiqarib yubordi. Xo'p, agar mana shu videoga 1000 ta layk yig'a oladigan bo'lsanglar, 1000 ta layk, mana 1000 ta layk yig'a oladigan bo'lsanglar, ha, uni ayni minutga uramiz, urdi. O'yat qilma, arbob bilan 100 dan berarkan, 26 dan berarkan, нормально. Voy voy voy, tamam, Barsa ko'r bilan Barsani olmayman. Anamda Barsa turibdi. Да, быстро kelyapti. Voy, нафиг. Быстро keldi. Voy, yana быстро kelyapti. Давай, давай, давай. Ye, баг bo'lib qoldi. Баг, ko'rdinglarmi, баг? Shunaqa agar mashinaga turib, mashina qilib qo'ysanglar, баг bo'lib qolar ekanda. Bizda Roblox yo'q, bizga hech narsa bermanglar. To'g'ri soldiramiz, bizdan O'zbekiston. 3000 bo'lib ketdi, скорость ni soldiramiz. 1,5 ming ekan, 5 скорость dan 7000 normallik kuchaytirib ekan. Normallarni bo'lyapti. Tepada sovg'a ham beryapti, 1000 bermas ekan hali papa. Eng xurdi 2 soatdan keyin Ronaldo berar ekan. Batim daybilanarim. Mayonayimdir. 2 soatdan keyin Ronaldo berar ekan, 2 soatdan keyin. Agar 2 soatdan keyin video chiqadi, ko'rib boringlar mani. Postga nimaga PUBG o'ynamayapsiz deyishlar mumkin. Nima PUBG o'ynamayapsiz? PUBG adminlar ekanlar. Arzon PUBG adminlari ban berib yuboribdi menga. Nimaga desam, men oddiy o'ynab o'tiribman-da, nimada video qilmaganman-ku. Oddiy o'ynab o'tiribman. Bittasini shisha bilan qo'raman. Akkauntim kirib ketdi 10 yilgacha. Meni anu akkauntim. Oltitanisi bor-ku. Yo'q, 20 ta ming bor akkauntim, 62 ming. Shu akkauntimni 10 yilga ban berib yubordi нахуй. Nimamish? Sen nimagadir qonunsiz narsa o'ynayapsan. Sherigingni yo'q qilgansan. Ana bir marta yoqqanman-da odamlarga, bir marta yoqqanga uni berish kerak. Qarasam, нахуй. Hozir tashqarida mana zo'r mashina o'tyapti. Stengada o'ynab o'tiribman. Qara, aniq qilyapman-da. Oddiy sherigini birinchi marta yoqsam bo'ladi. To'g'rimi? Блядь, заебал нахуй. Shunaqa o'ynab o'tiraman нахуй. O'zidan o'zi kelyapti, ban berib yuboryapti. Nimamish sen sherigingni yoqqanmish? Adminga yozdim нахуй. Nima bir marta yoqdim desa, sen ko'p marta yoqqansan degan. Bundan oldin, sotib olishingdan oldin mana shu akkauntda ko'p marta yoqilgan degan. Birinchi bir yilga bandiga kirgan u akkaunt. Keyin 5 yilga banga kirgan. Bu 10 yilga kirib ketding degan. Deyapti, do'stlar. Hayronman. Man basharani ko'rganlarda bor-ku, sizlar videoga olmaganman. Basharani ko'rganlarda shunaqa hayron bo'lib qolganman. Qanday u 5 yilga 10 yilga kirib ketadi deyman, do'stlar. Shunaqa hayron qoldim lekin. O'tiribman, jala o'ynab, jala. Hozir ham stankada o'ynab o'tiraman. Jala. Yuzdan birar ekan. Ya xuddi brainrotdan. Sizlarga brainrotga kiringlar, do'stlar. Har kun sovg'a o'ynayapsizlar. Strawberry Elephant'ni beraman. Yoqsa. Agar Strawberry Elephant'ni beraman sizlarga. Agar qaysi biringlar menga nimadir shart aytaman sizlarga. Xohlasam uni olib kelib ber, xohlasam buni olib kelib ber deyman. Shuni olib kelib bersanglar, men sizlarga brainrot Strawberry Elephant'ni beraman. Chunki qanday oldi Strawberry Elephant bo'lsalar, Semiga yozdim. Semi menga obunachilarimga narsa bermoqchiman. Shuning uchun menga 3 etajimni hammasiga brainrot ber deydi. Strawberry Elephant'ni to'ldirib berdi. Agar qaysi birlar brainrotga kiringlar. Serverlarga agar meni chaqiringlar, mana nikim ko'rsataman, mana qaniki? Mana Suhrobjon 005 deb yozasizlar. Bo'ldi, shunga chiqib kelamanmi? Keyin sizlarga men shart aytaman, sizlar va olib ketasizlar. Ur. Mo'niya jalab qaysi birisini oxiriga borganmizmi do'stlar? Oxiriga boramiz hali. Ya uni aynan yurib qo'yish kerak. Mo'niya kelyapti, bistra kelyapti. Biz haromdir mana yoqdan bistra chaqiryapti jalab. Uni aynan. Onasini ishi. Ur. Ay papi, ana telefoni. 8 ta beradiganligini olib qo'yib ketdim do'stlar. Bundan ko'rasizlarmi? Oh my god degan. Botlar narsalar. Qilib ukam ursang uray, borga qalay. Bo'ldi, kuchaytirdim endi 10 qadam. 10 qadam. Hatto menda bir ham yo'q-ku, birga bo'lganda narsa sota olaman. 2222 biz obunachilar. Ay papi, ana seni feni ana seni feni feni yofi. Ay papi, ana seni feni fenda. Ana seni feni fenda. To'rni bo'lib ketdi. 500 ming bo'lib ketdi mana. 800 ming yaxshi ketdi. Do'stlar, qo'llarim muzlab ketdi. Shu bilan video tugadi. Xayr salomat bo'linglar. Sizlar bilan bo'lgan. Uyga yetib olganimda video tushiraman. Xayr salomat bo'linglar. Sizlar bilan bo'lgan Suhrob.